Diqqat, shoshilinch xabar. Gulistonda dahshatli portlash sodir bo'ldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Yurtimizda va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va dolzarb xabarlardan doimo birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib turishni xohlasangiz, kanalimizga hoziroq podpisatsiya tugmachalarini bosib, videolarimiz davomida bir dona like tugmachasini bosib qoldirishni unutmang. 2-dekabr kuni Guliston shahridagi bozorlardan birida sodir bo'lgan gaz ballon portlashi oqibatida 3 kishi halok bo'ldi. Bu haqida Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati xabar bermoqda. Holat haqidagi tergovning boshlanishida Jinoyat kodeksining 257-moddasi 3-qismiga asosan odam o'lishiga sabab bo'lgan mehnatni muhofaza qilish qoidalarining buzilishi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda bir kishi protsessual tartibda qamoqqa olingan. Ma'lumotlarga ko'ra, portlash Guliston shahrining Taraqqiyot mahallasi hududida joylashgan maxsus korxona oshxonasida sodir bo'lgan. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi ushbu holatga oid qo'shimcha ma'lumot berishni va'da qilgan edi, ammo bu xabar hozirga qadar berilmagan. Xavfsizlik va ishlab chiqarish qoidalariga bo'lgan e'tiborga jiddiy ehtiyoj borligi ayon bo'ldi, chunki bu holat yana ko'plab savollarni ostiga olib keladi. Portlashdan keyin jamoatni chuqur xavotirga solgan voqealarga olib kelgan bu holat jinoiy ishlarning tezkor va haqiqiy tekshirilishiga sabab bo'ldi, deyilgan xabarda. Hurmatli tomoshabin, video haqida o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni ham yodingizdan chiqarmang.